Assalomu alaykum. Sizlar bilan Global Voice kanali. Bugungi video Yerning yagona yo'ldoshi Oy haqida bo'ladi. Biz har kecha osmonga boqamiz. Sokin va jim holda parlab turgan oyni ko'ramiz. Lekin oyni faqat go'zal manzara deb bilish uning asl qadrini to'liq anglamaslikdir. Aslida esa oy Alloh taoloning buyuk qudrati va hikmatiga ochiq dalildir. Alloh Qur'oni Karimda marhamat qiladi. U zot quyoshni yorug'lik qildi, oyni esa nur qilib qo'ydi va unga manzillar belgiladi. Oy dengiz va okeanlardagi to'lqinlarni boshqaradi. Bu to'lqinlar yerdagi hayot muvozanatini saqlab turadi. Shuningdek, oy yer o'qining barqarorligini ta'minlaydi. Agar bu barqarorlik bo'lmaganida yerda hayot xavf ostida qolgan bo'lar edi. Biz oddiy deb o'ylagan ne'mat ortida qanchadan qancha buyuk hikmat yashiringan. Oy fazalari, yangi oy, yarim oy va to'lin oy insoniyat uchun vaqt o'lchovi bo'lib xizmat qiladi. Islom dinida oy taqvimi aynan oy harakatiga asoslangan. Ramazon oyining kirishi, hayit kunlari barchasi oyni kuzatish bilan belgilanadi. Azizlar, inson faqat osmonga qarab tafakkur qilmagan, balki Alloh bergan aql bilan tadqiq ham qilgan. Yerdan oygacha bo'lgan masofa taxminan 384.400 kilometrni tashkil qiladi. Oyning diametri esa 3475 kilometr. Aylanma muddati 27,3 kunni tashkil qiladi. Sirtning harorati -223 gradusdan +123 gradusgacha mavjud. Oyning bir tomoni hamma vaqt yerga qaraydi. Oyning massasi 7,35 ko'paytirilgan 10 darajasi 15 kilogramga tengdir. Oy yerdan uzoqlashmoqda. Har yili 3,8 santimetrga. Oyda ikkita bo'rtlik bor. Biri oyga qaragan tomonda, ikkinchisi qarama-qarshi tomonda. Oyda odamning vazni 6 barobar yengil bo'ladi. Bunga sabab yerdagiga nisbatan tortishish kuchi oyda kamroqdir. Masalan, yerda 60 kilogram chiqadigan odam oyda 10 kilogram chiqadi. Oy yerdan taxminan 81 marta kichikdir. Oyning yoshi ham yer yoshi bilan teng. Taxminan 4,5 milliard yil deb olingan. Insoniyat 1969-yil 20-iyul kuni birinchi marta unutilmas voqea yuz berdi. Apollo 11 kosmik kemasi insonni ilk bor oy yuziga olib chiqdi. Astronavtlar Neil Armstrong, Buzz Aldrin va Michael Collins ushbu tarixiy safarni amalga oshirdilar. Neil Armstrong oyga ilk qadam qo'yar ekan, shunday degan edi. Bu inson uchun kichik qadam, ammo insoniyat uchun ulkan sakrash. Inson oyga chiqdi, ammo u yerda hayot yo'qligini, barcha qudrat faqat Alloh qo'lida ekanini yana ham chuqurroq anglab yetdi. Olimlar oydan olingan tosh va tuproq namunalari orqali uning tarkibi, yoshi va tarixi haqida
qimmatli ilmiy ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Ilm rivojlandi. Ammo ilm insonni kibrga emas, tavozi va kamtarlikka yetaklashi kerak. Inson oyga chiqqan bo'lsa-da, Alloh qudratidan bir qadam ham uzoqlashmadi. Oy o'zidan nur chiqarmaydi. U quyosh nurini aks ettiradi. Bu biz uchun katta ibrat. Inson ham yaxshilik nurini o'zidan emas, yaratgandan olib atrofdagilarga tarqatishi kerak. Azizlar, osmonga boqib faqat manzarani emas, ma'noni ham ko'raylik. Ilm bilan iymonni birlashtiraylik. Tabiatni o'rganib, yaratganni taniylik. Chunki tabiat Allohning sukunatda so'zlayotgan kitobidir.